Hozir. Ha, nima chaqirding? Kompyuter o'ynayapmizmi? Ketdik. A, jismoniyda futbol o'ynayotgandim man. E, ketidan diskoteka bo'lamiz, maza qilib o'ynaymiz, ha? Ketdik, jismon tugagungacha o'ynab kelamiz. E, man dadam Jiguli oldi, yangisidan. Man dadam Xonsaroyda fazo loyihasidan uy olgan. Yo'q, e? Ha, ketdik, ketdik. Aka, chivin deb bilan bichib beramiz. Mana, To'g'ri. To'xtab tursan. Ey, ey, menga qara, ey. Keling, o'ynaysan, puling bormi? Ha, hozir bo'shasin. Hozir Tor chiqlar, tor. Tor olmanglar, chiq, chiq, xalaqit. Cherisning joyiga gashtin. Ketib o'ynayapsizmi, aka? Tank tushirib beraymi, aka, tank. Zo'r. Ketdi, zo'r narsa, zo'r narsa qilib beraman. Geni bosing. Gel bosing, gel. Portlab ketdi. Yo, yana tug'iladi yana. Ey, sen keling, yana kirib olding, ha? Chiq, tur. Ya, akaga yordam beryapman. Ey, tur oldingdan chiq dedim, chiq. Aka, birga o'ynayapmiz, aka. Tur, chiq. Ey, yo'qollar. Ha, pul topib keling. 500 so'mlik olib qoling, 37 ga. Menga qarash, baqir chaqir qilmasdan o'ynalaring, tushundingmi? Ha. Mortal Kombat qo'y, Mortal Kombat. Ya, to'xtab tur. Internetga kelaylik hozir. Nima ko'ryapsan keling? E, o'chir. Man emas. Qatib qol. Uyat, shunaqa narsani ham ko'rsa, tur oldingdan dadangga aytib kelmagin. Tur, tur oldingdan chiqlar. Yosh bola ko'rayotgan narsani ham. You make me this, bring me up, bring me Nima xijolat qilaverasan? O'zingni uyingda nima tasavvur qilib dadam bilan tanishtiramiz. Dada? Dada, assalomu alaykum. Lagerdagi o'rtog'im keldi. Bugun bizga bola ancha yildan beri ko'rishmadik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qolar ekanmi? Ha, yo'q, qolsin. Yuring, senda gap bor. Siz o'tirib turing. O'tirib tur hozir. Choy non olib kelamiz. Nimaga o'rtoq olib kelsa? O'chir o'zingdan uyda ishni o'rganib olib keldingmi? Men nima deysan? Ha, mehmon o'tiribsizmi, yaxshi o'tiribsizmi? Bemalol. Jo'raman, ketdim, hop. Yo'q, qay ketasiz? Hozir sizga zo'r sho'rva qilib beraman. Nafas tinkamiz bor. Yur, uxlaylikmi? Ancha dam olamiz sho'rva pishgungacha. Tur oldingdan iflos. Uxlayotishingni qara, shomda ham shunaqa uxlaydimi? Derazani ochiq qo'ygan ham sasib yuborsan. Amaki, kechiring. Ya, mehmon siz bemalol dam olavering. Och oynani tez-tez. Ovqatga chiqinglar. Jo'raman, ketaman. Ha, jinnimisan, hech narsa bo'lmadi. Sho'rva ichamiz. Yur. O'tirman-da. Ey, menga qara, ovqat suyak bor. Qani suyak? Ha, yo'q, dada, suyak yo'q. A, qani men o'sha suyak g'ajmoqchi edim. Qani? Ha, endi dada. Nima oyog'im bosyapsan? Suyak qani dedim senga. Amaki, manda ekan mana, maniki oling. Ha, yo'q, mehmon siz bemalol yeyvering. Suyak g'ajmoqchi. Ey, bu yoqqa yuring. Hozir borib kelay. Buni qani nimaga solib berasan suyakni o'sha g'ajmoqchi ekan? Nimaga olib kelding o'z o'rtog'ingni? Bekor keldim-da o'zi. Qaranglar, qaranglar, odam keldi. Kompotni o'tkazamiz. Kompot ko'p-a bizda. Ha, kuyov zo'r joy ochibdi. O'zi qayda ekan? Uy. Obbo, buni odam shaqa ham topib ketdi. Shu bekin olayda. Yo, yaxshimisiz? It bit keldimi deb o'ylabman. Qachonaq itlar bormi? Itlar bormi? Qulluq bo'lsinga keldim. Joy ochibsiz. Ha, kerak emas, sizni qulluq bo'lsingiz. Bilaman, osh yegan kelgansiz. Yuring bo'pti. Zo'r joy ochibsiz. Yo, zo'r joy. E, sizga shuncha namok qildim, ochib bermadi, o'zim topib tutib ochdim. O'shancha baqa kelib olib xo'jayinchilik qilmay o'tdimi? Uka qarab. Qaravermaydi. Sizga do'ljim emas qaragani. Mehmon emassiz, o'zingiz turib sekin narsalarni olib kelavering. Bezbet. Osh olmasin, hozir o'zim bor edi. Oh, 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 oh. Necha pul soldirib oldingiz? Go'shtini qarang ko'pligini. Qaynatasi mani ko'p soldirib oldi shekilli. Deb po'rsasi hisoblanganmi? Men hozir sizga boshqa nima beraman hozir? Kipitot beraman. Bas. O'rtoqlar, mana shu odamni yaxshilab tanib olinglar. Men qaynatasiman deb osh so'rab kelsa bermanglar, bo'ptimi? Ammo kompot olib kelsa beringlar. Bitta kompotga bitta porsiya osh. Undan ortig'i kerak emas bu odamga. Talon-taroj qilib tashlaydi bo'lmasa. Yomon sharmanda qildi. Ey, ishchilaringiz oldida yomon sharmanda qildi. Hozir mana shu klientlaringiz oldida qaynotasiga qaramayapti deb sharmanda qilaman. Odamlar. Uvulama, uvulama, uvulama. Qo'yib yubor to'nni yechib, qo'yib yubor. Давай, давай. O'sha damlar, o'sha damlar. Singlim qayoqqa ekan? Qanaqa singlim, amaki, o'g'il bolami? O'g'il bola. Odammisan, tavba qilib. Qaqa. Mejikka, amaki. A qo'lingni tushirib so'rashding, nech pul? 5000 bo'ladimi? 15 ming qil, uka. Bo'pti, o'rtoqlarimni olamiz yo'ldan. Bitta ko'nglingga olmaginu. Oting nima? Sevgidan kuygan chiya bo'ri. Qattiq kuyib qolgan bo'ri. Sevgidan kuygan chiya bo'ri, amaki. Allam bola otlar chiqib ketibdi. O'rtog'im olaylik. O'rtog'ing bormi o'zi sani? To'xta yana shetga. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Assalomu alaykum, amaki. Amaki, tanishing, o'rtoqlarim. O'rtoqlaringmi, dugonalaringmi? O'rtoqlarim, bu uydan haydalgan kaltakesi. Bunisi tug'ma soqov, Tilsimoy. Ish qilib o'ziga yoqadimi bu Tilsimoy degan ot? Bilmayman, yoqsa kerak, indamaydi amaki. Ana yoqmas ekan, bunday qilyapti. A nima aytmaysan, o'zgartiramiz. Bugundan boshlab tilsiz qo'ysan. Qaytar deyapti Tilsimoy yaxshi ekan. Ha, mujikmisan, bitta gapirdi. Родной mashinada история olaylik. Ve olmanglar mashinadagi narsaga, tegmanglar hech narsaga. Ha, amaki, video. Qanaqa tushunmagan odamsiz? Ha, bo'ldi, tushundim, so'korma. To'xtayman, keyin aka. Assalomu alaykum. Sizni uyg'otishdan qo'rqaman. Mendagi o'g'illar qilganingizga rahmat. Assalomu alaykum, it baliq guruhi. Bugun biz yig'ildik. Bizni komandamiz yangi a'zosi aliment to'lamagan chol. Ey, menga qara, chiya bo'rini a'zosi. Mani hech qayerga a'zo qilmang, hozir a'zoyi bolalaringni uzatib tashlayman. Mo'ma talalaringni chiqarib tashlayman o'sha telefon. Telefonni o'chir, iflos. Nima degan gap bu? Amir testosteroning tushib ketgan bir hayvoncha simlar qo'yib olasan, bir лишайник lar simini qo'yib olasan. Va ota-onang bir faxrlansa bo'ladigan o'g'il bo'lishga ham men. Asabimni buzishmasdan. Ye, parimidi hali? Ye, san, ye, kal. Kechiring, amaki. Voy! Tarakan jigar, qalaysan? Ey, jonga tegdingsan hamma. Ey, kim hamma meni urishib qo'yaman testosteron pastda. So'zla hamma. Akam boru, green kartadan yutyapti. Amerikaga ketaman endi. Ha? A bo'lmasa akangizga chiroyli qilib bir banket qilib beraylik. Uyda qilamizmi? A yo'q, to'yxonada qilib ko'nglini olaylik, Amerikadan pul jo'natadi bizga. Ketdik bo'lmasa. Ketdik. Zo'r joyda gaplashibsiz, dada. Ha, endi shunaqada. Siz ham ochilib ketibsiz yosh bolalarga o'xshab. Ya Amerikaga ketamiz, mo'ylab olib tashladim. Eminem bo'lasizmi? Ha? Yo'q, muhridan keldi. Yaxshimisizlar? Muhridan? Yaxshimisiz, G'oppor aka? Ye, G'oppor aka kim? Man G'oppor aka. E, siz akami? Akasimisiz? Bundan keyin mani ismim Muhriddin emas, Max Americano Cappuccino. Ye, Atacento deyapti. Dada, biz ham kiraylik. Ha, kirgizmayapti, toy nima qilay? Shashlik yeyishyapti. Yo'q, e. Sixini bersa ham yalavorardim. Qornim ochib ketdi, toy. E, akangga havasim kelyapti-da. Jo'raquli Mo'riddin, siz green card yutdingiz. Kim? Jo'raquli Mo'riddin. Ye, akangiz familiyasi Qulbek bu. Qanday Jo'raquli yutibdi-da, молодец, omading bersin. Toy besh tashlang. Rahmat, rahmat aka, rahmat. Ey, buyoqqa it, buyoqqa. Tinchlikmi, G'oppor aka? G'oppor aka deyapti, toy o'qiy, o'qiy. Jo'raquli Mo'riddin yutibdi. Ey, sani familiyang Qulib, san hech nima yutmaysan. San Muhriddin emas, Muhrsan, tushundingmi? Dada, kechiring, adashdim-da. Ey, dada deyapti, hozir G'oppor aka deyap turuvding-ku. Bombardino krokodil. Uka, Cappuccino Atacento. Bang. Nima bo'ldi o'zi? Ya qizchamga gapiribdi-da. A yo'q, e, qizing uchun so'rab olish kerak. So'rab olaman, kelsinchi. Sallami gaplashmoqchi bo'lgan? Uni Kobaltchi emasmi? Bilmayman. Bor, so'rab ol. Ha, so'rab oldingmi? Ha, so'radi. Ha, Sha adashmabsiz, o'sha Kobaltdagi bola ekan shu. Bitta shuni so'radingmi? Ha? E. Nima bo'ldi? So'radim. O'sha Kobaltchi ekan rostdan. Ha, man ham o'shani so'rab keldim hozir. Ha, man ko'proq ma'lumot yig'ib keldim. Kobaltda sotar ekan. Yo'q. Ha. Nechi ekan edi? Qaysi brend so'ramoqchi eding? Qaysi? Man so'rab olaveraman. Ey, so'ra. Gapingni aticha qil, so'ra. Kobalt nechi pul sotyapsiz? Ey, machkalanishma. Ey, buni qiz uchun men so'rab olaman. O, mana мужик topildi. So'ra, мужик. Ha? So'ra, дух i yetadimi? Aka, Real Barsa nechi bo'ladi? Real yutadi, ikkalangni ham bilib. Qiz meniki, tushundingmi? E, man qizimni senga bermayman. Tushunmadim. Nimaga? Ha, u qiz hali yosh, u maktab bitirsin, uydagilar kimga bersa o'shunga-da. E, hali ko'chada yurishing bor, bitta o'zingni ushlab olaylik, keyin ko'rasan san mani. Iya, Jiguli bor ekan, Jiguli tomonga yur. Yo, uy qulib bo'lsa-chi? Ya, o'tirganda qilamiz. Qarachi ketdimikan? To'xta, hali ketgancha kutib tur. Oyog'im yushib qoldi. Hozir qarang. Qarab turgan ekan, bilib qoldi. Voy. Bang.